O'yinchoqlar tarixi multikidagi hamma o'yinchoqlarga jin kirib olganini bilarmidinglar? Menimcha bu multikni ko'rmagan odam bo'lmasa kerak. Shaxsan meni bu eng sevimli multikim. Hech e'tibor berganmisizlar? Multikda Endining otasi hech qachon ishtirok etmagan. Lekin Endining otasi bor va u har doim yonida bo'lgan. Endining otasi bu uni o'yinchog'i Woody. Hozir tushuntirib beraman. Endi tug'ilishi bilan otasi vafot etadi. Endining oyisi erining vafotidan so'ng juda ham qattiq depressiyaga tushib qoladi. Eri bilan bog'lanish paytida ritual, har xil magiyalar bilan shug'ullanishni boshlaydi va vafot etgan eri bilan aloqaga chiqadi. Afsuski u eri bo'lmaydi. Biz hammamiz bilamiz, o'lgan inson bilan aloqaga chiqishi umuman iloji yo'qligini. U shayton bilan bitim tuzadi va otasi